dedim. Yur, yur, yur. Yo'q, ma'lum. Kelajakda dedim, qachon? Man Bobur Qurbonov, Shoh Hasan akalardaqa bo'lgandaqa. Misol uchun mendan yoshingiz ancha katta. Keyinchalik Trenirovkani oldi yaxshi. Aka, aka, so'radi aytyapman akajon. Okey. Kerak emas. Hammamizda ham akalar bor, просто o'zimiz Akalingni qo'shib qo'y, qo'shib Yo'q, shoshmang. Qara, Telefon tushirib kameraga olmoqda aka mana bu yerda. Fotoapparatimni ko'rmadimmi? Telefon. Mana bu kameraga tushyapti mana aka. Orqangizda kamera. Maqsad jangmi, piarmi? Menga bitta savol ber bo'ldi. Bitta savolimga javob ber. Maqsad jangmi, piarmi? Kelajakda jang, o'sha yerda jarayonda aytdim men. Kelajakda Kelajakda urushaman dedim. Kelajakda niyat qilaman aka dedim. Mana shunaqa, mana shunaqa deb to'g'risini aytdim. Kelajakda mana Bobur Qurbonov bilan Shoh Hasan akani vaziyati qanaqa bo'ldi? E, qo'y, Bobur Mobur chiq, urushadigan bo'lsa. O'g'lim, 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 o'g'lim. Bo'ldi, bo'ldi. Okey. Aka, Aka, bo'ldi. Ey, Humoyim o'tirib tur.